Hop, oyiga 5000 daromad qilishni xohlaysizmi? Video davomida ko'rsatlaring, chiroyli ma'lumotlar berib o'tamiz. Mana perchatkalarni stanogimiz to'qidi. Xo'p. Endi bu perchatkalarni mana qanaqa qilib qoliblarga kiygizdiramiz. Kiygizdirganimizdan keyin mana bu yerda mana kraska qilinadi. Kraskani keyin quritishga kirib ketadi mana. Ketib bu yoqdan tayyor mahsulotimiz chiqib ketadi. Ha, qurib chiqaveradi. Albatta. Xo'p, narxi qana bo'ladi? Foyda qo'shiladi. Xo'p, shunda foyda perchatkadan 2 so'm yana qo'shiladi. 2 so'm yana foyda qo'shiladi. Olmay, Sherzodchi, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, Ashan TV kanalining qadrli obunachilari va oilaviy biznesga qiziquvchi vatandoshlar, assalomu alaykum, Ashan aka. Charchamayapsizmi aka? Bu oyiga 5000 qana topsa bo'ladi? Uy sharoitida shunaqa qana topsa bo'ladi aka? Bu qana biznes endi? Bu qoplarda nima terib pishdi? Bu biznesimiz o'ta elitniy biznes hisoblanadi. Bu degani elitni biznes, ya'ni forma kiyish shart emas. Haliga to'xta ustimni almashtirib olib keyin ish qilaman degan narsa kerak emas. Elitni biznes toza, pokiza, kelajagi bor biznes. Ya'ni perchatka ishlab chiqarish biznesi. Sezon o'lmaydi. Sezon o'lmaydi. Yozda ham ustalar ishlayapti turganda perchatkani kiyadi, qishda ham kiyadi. Doimiy savdo zo'r bo'ladi. Doim savdo bo'lib turadigan biznes hisoblanadi. Chiroyli qilib, tayyor qilib mana chiqarib qo'yishga. Bunga endi nechta ishchi kerak bo'ladi? Qana bo'ladi? Bir boshdan tanishtiraylik. Bu seximizda hozir 14 ta stanogimiz turibdi. O'zimiz 2023 modellardan bundan chamasi 2 oycha oldin o'rnatib berganmiz. Bir oy 2 oy oldin Abdulaziz akamizga 14 ta stanogimiz Demokus korxonasi tomonidan o'rnatilgan. Marg'ilonli akalar. Marg'ilonli Abdulaziz akamiz. Ha, chiroyli qilib o'rnatdi. Albatta, bu akamizning uylarida ham video bor biz o'zimizning kanalda, bu yerda ham obzor qilingan. Bu stanoyimiz 2023 model, yangi modelimiz, chiqargan perchatkalarini mana shunaqa qilib o'zi avtomat taklab qo'yadigan model hisoblanadi. Ha, taklab ketaveradi. Albatta, o'zi taklaydi. Va ignalarini kam sindiradigan, iplarni kam uzadigan va o'ta ekonomichniy variantini hisoblanadi. Bu bitta odam band bo'lmasa ekan-da bunga ham taklab qiladi. Albatta. Albatta, keyin bu soatiga 170 vatt yoqadigan ekonomichniy stanogimiz hisoblanadi. Ha, rasxoti ham oz. Rasxoti o'ta oz degan. Daromadi o'ta ko'p. Daromadi harakatga yarasha. Harakatga, harakatga to'g'ri. Ajoyib daromadli biznes hisoblanadi. Aha. Xo'p, endi shu stanoy tanishtiradigan bo'lsak, necha fazaga ishlaydi bu? 220 volt tok bilan. 220 ga ishlaydi. 220 volt tok rasxoti 170 vatt. Aha. Ya'ni 10 soatda 1.7 kilovatt yoqadi. 2 kilovatt ham emas. Bu degani 10 soatda bitta stanok taxminan 800 so'm 900 so'm atrofida tok sarflaydi degani. Va, rasa oz. Lekin daromadi zo'r. Xo'p, endi bu stanoyni tanishtiradigan bo'lsak, yana qo'shimcha narsalar bo'ladi, yo'q, bu o'zi shunday Xitoydan komplekt keladi. Shu bitta komplektda. Komplekt keladi. Shuni o'zi bilan perchatka ishlab chiqarsangiz bo'ladi. Antennalarini o'zimiz yig'ib beramiz, karobkani ichidan oladi, ustanovka qilib beramiz. Tokka suqib qo'yamiz, iplarini olamiz, bo'ldi. Stanok ishlaydi. Xo'p, soatiga qancha chiqaradi endi? Bu 24 soatda 250-300 par chiqaradi. Aha. 24 soatda. 24 soat. Mana bu yerdan sensordan o'zingiz panel upravleniyadan ligrofga qilib tursangiz bo'ladi. Misol uchun tezligi hozir quyon tezligida turibdi. Buni nima qilib toshbaqa tezligiga sekinlashtirish yoki quyon tezligiga turmaydi, yana skorost ko'tarsa bo'ladi. Hozir 190 turibdi, buni 250-300 gacha chiqarib qo'ysangiz bo'ladi. Yana ham kuchliroq ishlaydi, tezroq ishlaydi. Faqat bu bunaqa qilib ishlatish Xitoyda ishlatiladi. Xitoyliklar o'zi shunaqa bor skorostga qo'yib ishlatadi. Shunda zavod bergan statistika bo'yicha sutkasiga 400 pargacha olib chiqsa bo'ladi. Olib chiqsa bo'ladi. Lekin unda apparat charchab qoladi, tez charchaydi. Normal holatga qo'yib qo'yish. Biz o'zimiz o'sha sutkasiga 250-300 par to'qiydigan skorostga qo'yib beramiz, shu skorostda ishlatishni maslahat beramiz. Shunda apparat uzoqroq muddat xizmat qiladi. Uzoqroq xizmat qilaveradi. Xo'p, hozir bu jupi nech pul sotilyapti o'zi? 1000 so'm 1200 so'm atrofida sotiladi. Xo'p, o'zi qanchaga tayyor bo'ladi? Tan narxi 500 so'm 600 so'm atrofida tayyor bo'ladi. Ha, demak daromadi yaxshi ekanda. Shunaqa. Xo'p, endi shuncha stanoy turibdi, shu stanoyga nechta odam kerak bo'ladi, ishchi? Bularni hammasini bir kishi, shu Abdulaziz akamiz o'zlari ishlatishadi. Bitta odam ishlatadi, bo'ldi. Stanoyni qo'yib qo'yasiz, o'zi aqlli, o'zi to'qadi, chiqaradi, taklaydi. Ha, o'zi aybi bo'lsa to'xtab qoladi. Ignasi sindirsa yoki ipini uchsa o'zi avtomatik to'xtab qoladi. O'shanda ulab qo'ysa bo'ldi. Ulab qo'ysa bo'ldi. Bo'ldi deganda. Xo'p, endi agar boshlatishadigan bo'lsa, biz obunachilarimiz uy sharoitida ham qilsa bo'ladi. Albatta. Uyni ichiga o'rnatib yoki shunaqa podvallari bo'ladimi, yo xonalari bo'ladimi bo'sh, o'rnatib qo'ysa bo'laveradi. 3-ga 4 xonalari bo'lsa bemalol 4-ta 5-ta ham sig'adi. Sig'averadi. Bemalol sig'adi. Bu 220 ga ishlar ekan-a, 3 faza shart emas ekan. Demak, bemalol ishlatsa bo'laveradi. Shunday. Xo'p, endi mana obunachilarga nech pul qilib berasiz shuni? Xo'p, bu stanoyimizning narxi hozirgi kunda 3700 dollar edi. Aha.
Sizi Ravshan TV abonacılarına 3600 dolar veririz. Yani bonus 100 dolar skitkaka veririz. 100 dolarım hanna. Yangi iş boshlayotgan odamga 100 dolarım hanna bo'ladi. İplaridan olib olib maza qilish qilsalaringiz. Yana qo'shimcha bonuslarimiz bor. Ular yana bormi? Telefon orqali telefon qilsangiz zakaz qilib turgan paytda qilib beriladi. U tomonlarni ham qilib beriladi. Xo'p, endi asosiy bularni zavodlarga, xo'zimaylarga topshirishadi. Shunaqa. O'zi klient teroq, to'g'rimi? Klient ko'p o'ta. Yetkizib berishsa bo'ldi. Yetkizib berishsa faqat izlanishib bo'ldi. Bo'ldi, deng. Xo'p, mana do'stlar ko'ryapsizlar, hozir biz o'chirib turdik videoda olish uchun, cha shovqin ham emas u. Endi sifatli video olish uchun sizlarga o'chirib turdik, mana bittasini yoqib ko'rsatib bering, qanday ishlash jarayonini mana. O'ta sodda bu, ayollar ham, bolalar ham ishlasa bo'laveradi. 3 dona knopka bor, shuni boshqartirsa bo'ldi. Bo'ldi. Mana, o'zimatda tayyor bo'layotgan ko'rsatib ketaveradi. Qayerda ketyapti, yana ko'rsatib turadi. Mana, tayyor bo'layotgan holat. Xo'p, endi qo'shni do'stlarimizga qanday bo'ladi? Tojikiston, Qirg'iziston va kargo xizmatlarimiz bor. Ha, olib o'tishda iloji bor, olib o'tishda bemalol iloji bor, kargo xizmatlari bor. Kilosiga 1 dollar atrofida olishadi. Apparatimiz sof og'irligi 170 kg chiqadi. Shu 170 kg kargoga to'la berishsa bo'ldi. Keyin kelishamiz. Texnologiyamizni yo'l xarajatlarini to'la berishsa, bu texnologiyamiz bepulga chiqib ustunlikka qilib keladi. Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston. Akalar, xudo xolasa Tojikiston, Qirg'izistonda shu qo'shni davlatli akukalarimiz o'rnatadigan bo'lsalar, bilaman, u tomonlarda nisbatan shunaqa ishlab chiqarishlar kamroq ekan. Ovora o'rnatsalaring, yaxshi daromad qilsalaring bo'ladi. Bu ham nima deydi? Bitta yo'lga qo'yib olganingizdan keyin yaxshi yo'lga tushsalaring, daromadi zo'r bo'ladi. Xo'p, endi bundan boshlanishga nechtadan olishsa yaxshi? Nechta tavsiya qilasiz? Endi boshlanishiga 2 ta bilan boshlasa, Abdulaziz akamizga o'xshab, shu yerda egasiga o'xshab, bu yerda egasi ham 2 ta olgan. 2 ta olganlar, eksperimentga sinab ko'rgan. 15 kunmi, 20 kun o'tganmi, yana 2 ta olishdi. Yana 4 ta qilishdi. Endi hozir keyin bundan 4 ta o'yinni bir daniga 10 ta olishdi. Xudo xolasa kelajakda hali niyat qilib turibdi. Abdulaziz akamizlar biz ham tilakdosh biz niyatlariga 30 ta, 40 ta qilish, 100 ta gacha chiqish. Hammaga nasib. Xudo xolasa daromadlar. Albatta, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Hozir mana 14 ta bo'ldi, xudo xolasa shu yilda oxirigacha Abdulaziz aka 100 ta bo'lib qoladi stanovlarimiz. Xudo xolasa yana qo'shamiz aka. Bu tomonlarda ham joyiz bor ekan, bemalol qo'shsa bo'lar ekan. Xo'p, endi aka mashina holatda chiqarib beryapsizmi? Bo'ldi, upakovka qilinmayaptimi aka bu? Mashina beryapsizmi? Bu hali PVXga bosiladi. Ha, yana bosiladi, keyin ketaveradi. Ha, demak shu holatda ham olishaveradi. Olishadiganlar bor, zavodlar, suvarka apparatda ishlaydiganlar, sexlar olaveradi. Ha, demak. Klient talabidan kelib chiqib turib, xuddi shunaqa perchakka qilib beraverar ekan. Qilib beramizmi? Talabga qarab qilib beraverar ekan mana. Xo'p, iplardan muammo bo'lmayaptimi aka? Yo'q, xolasi iplar yaxshi. Iplarni kimdan olishadi endi? Iplarni topib beramiz, eng arzon joydan. Ha, optim joydan topib beriladi. Muammo yo'q. Ana Ravshan aka, hozir pasta ko'rib o'tdik. Ana shunaqa perchatkalarni stanogimiz to'qidi. Xo'p. Endi bu perchatkalarni mana shunaqa qilib qoliblarga kiygizdiramiz. Kiygizdirganimizdan keyin mana bu yerda mana kraska qilinadi. Kraskanani keyin quritishga kirib ketadi mana. Kirib ketib, u yoqdan tayyor mahsulotimiz chiqib ketadi. Ha, quritib qo'yadi. Albatta. Xo'p, narxi qanaqa bo'ladi? Foyda qo'shiladi. Shunda foyda perchatkadan 2 so'm yana qo'shiladi. 2 so'm yana foyda qo'shiladi. 2 so'm foyda qo'shiladi. Rasxodlardan tashqari. Ha, rasxodlardan tashqari. Bu stanoydan so'raganlarga qilib beriladi. Albatta, topib beriladi. Ha, bu stanoylardan ham qilib beriladi. Bu ham ajoyib. Hozir nari tomondan tayyor bo'lgan holatini sizlarga ko'rsatamiz. Mana. Mashina holatda tayyor bo'lib chiqarilgan. Ko'pa ko'pga qilib bu tomonga tashab qo'yiladi. Mana do'stlar, sizlarga qo'ldan kelgancha perchakan ma'lumotlar beryapti. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Kommentariya qoldiring. Xolasi yaxshi bizneslardan biri. Ko'pchilik aytishi mumkin, nima sizlar o'zi bu biznesni qilmaysizlar, o'zlaringiz video qilasizlar deyishlari mumkin. Chunki bizning asosiy biznesimiz shu ijtimoiy tarmoqda reklama sohasi, blogerlik. O'zimiz aqlimiz yetgan narsani qilyapmiz. Imkon qadar xudo xolasa bizni ham dicha oshiqroq pulimiz bo'lib qolsa, biznesga joylarimiz bo'lib qolsa niyat qilganman. Aynan shu perchakka, paypaq, kirson hammasini bitta zo'r qilib yo'lga qo'yib ko'rsatib, shu obunachilarimizga yo'l yo'rig'ini ko'rsatib beraman. Chunki ko'pchilik menga telefon qiladi. Ravshanbek,
stanoviy sotib olsam bo'ladimi? Bo'ladi. Birinchi o'rinda sizni qiladigan ishingiz stanoviy sotib olish ish nima? Bas ularga pulni to'lov qilasiz, tez zavor berishadi. Bundan ham chiqarish muammo bas. Eng asosiy sotuv. Birinchi o'rinda qiladigan ishlaring magazin, bozorlar, hamma yoqda atroflaringizni surishtirasizlar, daftarga erinmay yozib chiqasizlar. Nech pul bo'lyapti, nima bo'lyapti, foyda qancha qoladi? Keyin bemalol zakaz qilsalaring, xudo xolasa foydasi yaxshi bo'ladi. Hisob-kitobli boshlangan ish, analiz bilan boshlangan ish, xudo xolasa kelajagi bo'ladi. Eng asosiysi jiddiy mehnat, klient o'rgatib olish. Siz boshlaydigan bo'lsangiz, 1-2 oyda nima bo'lmasligi ham mumkin, lekin xudo xolasa 2,5 oy, 3 oydan keyin nima deydi? Ko'pchilik aytadi, tomib turadigan biznes. Mana o'sha tomib turadigan bizneslardan biri. Siz hech nimaga aralashmaysiz. Bitta yaxshi jiyaningiz yoki bitta tanishingiz yoki bitta ishchini qo'pqayasiz. Sherzodchi aytganidaqa bitta odam yetadi. Shuncha stanoyda bitta odam. U to'g'rida stol turib ko'rgan bo'lsalar, ash bitta stolda o'tirib, telefonni Instagram, TikToklar tomosha qilib, endi orada boshqa ishlar yoki kitob o'qinglar yoki boshqa ishlar bilan band to'p turib, shu apparatlar bemalol yurg'izsalaring bo'lar ekan. Eng asosiysi zo'r tizimlashtirib yo'lga qo'yilgandan keyin kelasida nima? Ha, shuncha pulni olib ketaverasiz ekan. Sog' bo'lasizlar.